assalomu alaykum ayollar salomatligi kanalining aziz va qadrli obunachilari sizlarni ko'rib turganimdan xursandman man ginekolog charos bekmuradovna bugungi videomizda oxirgi vaqtlarda juda ham ko'p uchrayotgan va moda bo'lgan kasalliklardan biri adinamioz haqida gaplashamiz adinamioz bu qanday kasallik adinamioz bu bachadonni ichki endometriy qavatini ya'ni endometriy o'choqlarini bachadonni mushak qavati ya'ni miometriyga qarab o'sib kirishi hisoblanadi oldinlari adinamiozni ichki endometrioz deyishardi ya'ni bachadonni ichida bo'lgani uchun bachadondan tashqarida endometrioz bo'lsa bu tashqi endometrioz deyilardi hozirgi kunda adinamioz deyiladi agar qayerdadir ichki endometrioz degan terminni eshitsangiz yoki o'qisangiz bu o'sha adinamioz bilan bir xil kasallik hisoblanadi endi ozgina sizlarga tushunarli bo'lishi uchun qanday qilib o'sib kiradi bu o'zi normada qanaqa bo'ladi mana shuni aytib o'tmoqchiman bilamizki normada bachadonni devori uch qavatdan iborat ichki endometriy qavati bu endometriy qavati har hayz siklida garmonlarni ta'sirida ma'lum bir darajagacha o'sib vaqti kelganda hayz bo'lib tashqariga qon bo'lib chiqadigan qavat hisoblanadi o'rta qavati mushak qavati tashqi tomondan o'ragan qavat esa seroz parda seroz qavat deyiladi mana shu qavatlar normada hammasi o'zini joyida bo'lishi kerak adinamiozda esa mana shu bachadonni ichki qavati ya'ni o'sadigan qavati endometriya endometriya qavati bachadonni o'rta qavat ya'ni mushak qavatiga qarab o'sib kiradi mana shu adinamioz deyiladi yana shu joyda aytib o'tmoqchimanki endometrioz degan kasallik ham bor bu ikkita kasallikni bir biridan juda ham ajratish to'g'ri emas chunki bular bir qarindosh desak ham bo'ladi chunki bularni kelib chiqish mexanizmi umuman susnosi bir xil faqat farqi shuki adinamioz bu o'sha endometriy to'qimasini mushak qavatida ya'ni bachadonni o'zida topilishi endometrioz bo'lsa bachadondan tashqari joyda topilishi qayerlarda bo'lishi mumkin bachadon naylarida tuxumdonda nimalarda bachadonni atrofidagi boylamlarda mushaklarda bachadonni o'rab <laughs> turgan qorin <laughs> parda bryushinada bachadonni orqa <laughs> tomonidagi kletchatkaya'ni bachadoni orqasida to'g'ri ichak joylashgan shu ikkalasini o'rtasida rektvi sohalarda bo'lishi mumkin bular hammasi endometrioz deyiladi endometrioz haqida soatlab gapirish mumkin juda ham muhim mavzu albatta bu haqida ham boshqa videolarda gaplashamiz bugungi videomizni mavzusi esa bachadonni o'zida bo'ladigan endometrioz ya'ni adinamioz haqida gaplashamiz demak tushunib oldik adinamioz bu qanaqa kasallik ekanligini endi sababiga keladigan bo'lsak nima uchun o'zi bachadonni bo'shlig'iga qarab o'sib hayz qoni bo'lib tushib ketadigan endometriy qavati ya'ni o'sha endometriyani funksional qavati nima uchun bachadonni mushak qavatiga qarab o'sadi sababi bormi afsuski sababi aniq emas shuning uchun ham endi adinamiozni endometriozni мистический kasalliklar guruhiga kiritadi ba'zi vrachlar olimlar lekin bir qancha teoriyalar bor Uh, man hozir uh, bu teoriyalarni aytib sizlarni boshlaringni og'ritmoqchi emasman nimaga u teoriyalar paydo bo'ladi misol uchun bitta olim aytadiki mana shu sababli endometrioz bo'lgan deydi boshqasi aytadiki mana bu sabab bo'lishi mumkin adinamioz paydo bo'lishiga deydi va bularni hammasi albatta haqiqatga yaqin lekin hech qaysisi isbotlanmagan lekin shu o'rinda aytib o'tmoqchimanki adinamioz rivojlanishi uchun faktorlar bu ya'ni degenim. Faktor degenim, bu nima degani faktor degani o'sha mana shu ayolda adinamioz bo'lishi mumkin deymiz mana shu faktorlardan kelib chiqqan holda qachon demak bu birinchi faktorimiz bu вмешательство lar manipulyatsiyalar ya'ni ayolni o'sha ayollarni jinsiy organlarida o'tkazilgan qanaqadir operatsiyalar abortlar mana bu endometriy o'sib ketdi deb qon to'xtamaslik natijasida qilinadigan вскабblivanиa ya'ni qirishlar endometriy qavatini yoki tug'ruqdan keyin yo'ldosh ajratib olish uchun qilinadigan manipulyatsiyalar yoki o'sha сеечени operatsiyasini o'zi yoki laparoskopicheskiy operatsiyalarni o'zi har qanday вмешательство ayollarni jinsiy organlariga bular o'sha adinamiozga olib kelishi mumkin bo'lgan faktorlardan biri hisoblanadi ikkinchi faktorimiz bu gormonal buzilishlar adinamioz endometrioz bular garmona зависимый kasallik ya'ni bular garmonga bog'liq kasalliklar hisoblanadi albatta o'sha adinamiozi bor ayollarni tekshirib ko'rganimizda qanaqadir garmonal buzilishlar bu, bu ayollarda aniqlanishi mumkin undan keyingi faktor bu nasliy faktor ya'ni o'sha ona tomonida yoki ota tomonida amma xola moma ona opa singillarda kimdadir adinamioz bo'lsa o'sha ayolda adinamiozga moyillik ko'proq bo'ladi chem boshqa ayollarga qaraganda hmm. keyingi faktorimiz bu semizlik bilamiz semizlik faqat adinamiozga emas juda ham ko'p boshqa kasalliklarni kelib chiqishiga bir turtki bo'lishi moyillik yaratishi mumkin xuddi shunday adinamiozda ham semizlik shunga moyillik yaratishi mumkin ayollarda demak sabablari faktorlarini bilib oldik endi klinika adinamiozi bor ayollarni nima bezovta qiladi birinchi asosiy belgisi bu og'riq og'riq циклический bo'ladi Uh, ya'ni сиклический degan nima degani og'riq hayzga bog'liq bo'ladi har oy misol uchun hammada hayz sikli har xil o'sha har hayz kelganda o'sha ayolda og'riq og'riq faqatgina hayz vaqtida emas hayzdan bir ikki uch kun oldin boshlanib hayz vaqtlari ham davom etishi mumkin og'riq shunaqa kuchli bo'ladiki ayollar o'sha hayzni kutib qo'rqishi mumkin o'sha qo'rquv bo'lib qoladi yoki asabiylashish holatlari bo'ladi ayolni uh, mehnat faoliyati va ish faoliyatiga ta'sir qiladi o'sha qilib turgan ishini qilolmasdan yotib qolishi yoki dori ichmasdan o'sha og'riq o'tib ketmasligi mumkin Uh, keyin uh, sizda savol tug'ilishi mumkin og'riq uh, boshqa sabablardan ham bo'lishi mumkinku deb ayniqsa yosh qizlarda hayz endi kela boshlaganda og'riqli bo'lishi mumkin shu joyda aytib o'tishim kerakki adinamiyoz bu katta yoshli ayollarni kasalligi albatta hozirgi kunda adinamiyoz yosharib bormoqda lekin shunda ham adinamiyoz bu o'hi o'sha uh, uni hayotida qanaqadir bir yashab qo'ygan ayollarni kasalligida bunday yetilgan ayollarni tuqqan ayollarni kasalligi tuqqanda ham ko'p tuqqan ayollarni kasalligi qanaqadir abortlar o'tkazgan qanaqadir operatsiyalar o'tkazgan yoshi katta o'ttiz o'ttiz besh yoshdan katta ayollarni kasalligi deb hisoblanadi adinamioz keyingi belgimiz bu e, hayz qonini ham qonni ko'p bo'lishi ham hayz kunlarini uzoqroq davom etishi <a> nima uchun hayz qoni ko'p keladi aytdikki o'sha endometriy bachadonni mushak qavatiga o'sib kiradi dedik hayz bo'lganda ma'lum bachadonni endometriy qavatini ma'lum bir qismi oji qon bo'lib tushib ketgandan keyin bachadon qisqarishi kerak qisqarishga nima ishtirok etadi mushak qavati mushak qavatini vazifasi qisqarish va bo'shashish boyagi endometriy mushak qavatiga o'sib kirganligi hisobiga bachadonni mushak qavatini qisqarish xususiyati kamayishi hisobiga xuddiki bu ochiq kranga o'xshab qoladi qisqarolmay olmay shuni hisobiga hayz qoni ko'p ketib qolishi mumkin hayz kunlari davomiyligiga keladigan bo'lsak ayozda ko'pincha ayollarda shunaqa bo'ladiki hayz rost mana kelolmasdan hayz kunlaridan kelishidan oldin surkalib mallarang surkalish boshlana boshlaydi bunda ko'pincha bachadon bo'ynida endometrioz bo'ladi hayz tugagandan keyin mana rost mana qon to'xtadi lekin baribir hali bor o'sha surkalib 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 yana bir ikki uch kun davom etadi bu o'sha bachadonni tanasidagi adinamioz borligidan darak beruvchi bitta belgilardan biri hisoblanadi hop undan tashqari yana qanaqa belgilar bo'lishi mumkin albatta ayolda asabiylik jizzakilik chunki har hays kelganda mana shunaqa og'riqni o'tkazish bu o'zi oson emas qon ko'p ketishi hisobiga ayollarda kamqonlik anemiya umumiy holsizlik ish qobiliyatini pasayishi bo'lishi mumkin undan tashqari yana ko'p uchraydi dispariuiy ya'ni jinsiy aloqa vaqtida og'riq bo'lishi bu ham o'sha adinemiozga va endometriozga xos bo'lgan belgilardan biri hisoblanadi xo'p klinikani bilib oldik endi qanday qilib biz bu ayollarga tashxis qo'yamiz adinamioz shunaqa kasalliklardan biriki uni aniq bir maxsus diagnostiческий kriteriylari yo'q bilamizki e, mana butun jahon sog'liqni saqlash tashkiloti yoki boshqa tashkilotlar e, orqali har bir kasallikni o'zini диагностический kriteriylari belgilanadi qabul qilinadi misol uchun mana bu kasallikka tashxis qo'yishing uchun sanda mana bu mana bu mana bu mana bu belgilar bo'lishi kerak deyiladi to'g'rimi lekin adinamiozda endometriozda mana shunaqa belgilar yo'q ho'p unaqa ekan bizar qanaqa qilib ayollarga tashxis qo'yamiz hozirgi kunda asosiy e, tashxis qo'yish usuli zolotoy standart bu uzi hisoblanadi hozirgi kunda imkoniyatdan kelib chiqib hozirda uzi apparatlari juda ham zamonaviy ularni imkoniyati juda judayam keng va buni ustiga agar o'sha uzichi vrachni ham tajribasini uni bilimini qo'shadigan bo'lsak uzi tekshiruvini imkoniyatlari hozirgi kunda juda yam keng hisoblanadi avvallari uzi apparatlari bo'lmaganda Uh, ya'ni hech uh, um, tekshirish usullari bo'lmaganda uh, og'riqli va og'riqli hayz va ko'p hayz ko'radigan ayollarga uh, tashxis qo'yish olmagandan davolash olmagandan o'sha oxirgi yo'l oxirgi chora qo'llanilgan ya'ni ulardan bachadon olib tashlangan ges operatsiyalari bajarilgan va o'sha bachadon olib tashlangandan keyin gistologik tekshirish tekshirib ko'rilganda o'sha bachadonni endometriy qavatini endometriy to'qimasini bachadonni miometriya qavatidan topishgan va undan keyingina tashxis qo'yishgan xudoga shukur hozir imkoniyatlar ancha keng oddiy uzi tekshiruvi yordamida tashxis qo'yish mumkin lekin shunda ham man sizlarga aytmoqchimanki bu tashxisni qo'yishda uzi apparatni kuchiga va o'zichi vrachni bilim va tajribasiga juda ham ko'p narsa bog'liq o'zida uh, o'ziga xos belgilar bo'ladi buni o'zikcha vrachlar o'zlari yaxshi bilishadi o'sha bachadonni mushak qavatida endometriya o'choqlarini topilishi bachadonni mushak qavatini qalinlashishi giperplaziyasi gipertrofiyasi unda fibrozlar chandiqlarni topilishi bular adinamiozni belgilari hisoblanadi endi bular bizga kerak emas bizga kerak bo'lishi mumkin sizlarga kerak emas lekin bu ozicha vrachlar bilishi kerak bo'lgan um, joy hisoblanadi Uh, undan keyin savol tug'iladi adenomiyozni yaxshi ko'rish uchun hay siklini qaysi kunlarda u'zi qilish kerak hayz siklini uh, boshida ya'ni birinchi fazasida hayz tugashi bilan uzik qilish kerak mana siz to'rt kun besh kun yoki olti kun hayz qoni ko'rasiz qon to'xtashi bilan borib uzi qildirasiz uzi qildirganda ham trans datchik bilan qilinishi kerak ya'ni qin orqali uh, uzi qilish kerak undan tashqari avulyatsiya paytida ya'ni siklni o'rtasida ham bachadonni ayniqsa endometriyani mana bu qavatlari sloylari juda ham yaxshi ko'rinadi bachadonni endometriya qavati bilan miometriya qavatini o'rtasidagi chegara parda deymizmi mana shular juda ham ovulyatsiya vaqtida ham yaxshi ko'rinadi va yaxshi tashxis yaxsh, ta, yaxsh, ta, qo'yish ta, mumkin единственный uzi qilinmaydigan vaqt bu hayz oldi hayz oldi bilamizki endometriy juda ham o'sib ketgan bo'ladi u gipersekretsiya holatida bo'ladi bu vaqtda tashxis qo'yishda adashish mumkin o'sha o'sib ketgan endometriy endometriy xuddi o'zicha vrachlarni ko'ziga polipga o'xshab adenomiyozga o'xshab ko'rinishi mumkin shuning uchun ham hayz oldi vaqtlarida uzi qilishni tavsiya qilmaymiz ba'zi holatlarda agar o'zicha vrachlar nimadandir gumon qilsa yoki tashxis qo'yishda qiynalsa oddiy два д uzidan tashqari три d uzi ya'ni трехмерный измерения uzilardan foydalanish mumkin yoki mrtdan foydalanish mumkin lekin sizlarni ishontirib aytamanki agar apparat yaxshi bo'lsa o'ziychi kомпетентный vrach bo'lsa mana shu oddiy uziyda ham adinamioz tashxisini qo'yish mumkin undan tashqari yana tashxis qo'yishda laproskopichесkий ya'ni laproskop usulidan laproskopiya usulidan foydalanish mumkin ayniqsa avvallari laproskopiyadan ham tashxis qo'yish ham davolash maqsadida foydalanilardi ko'proq lekin hozirgi kunda laproskopiyagacha bo'lgan davrda уже adinamiozga tashxis qo'yish mumkin man va mandan boshqa juda ham ko'p vrachlar buni tasdiqlashadiki aytamanki ay shunaqa deb laporoskopiya usulini tashxis maqsadida emas davo maqsadida kerak bo'lsa ishlatish kerak chunki laparoskopiyani o'zini ham albatta foydalari juda yam ko'p lekin uni izidan uni nojo'ya ta'sirlari ham bo'ladi albatta chunki bu ham bir ortiqcha ayollarni jinsiy organiga ortiqcha вмешательство ortiqcha kirish hisoblanadi va buni o'zini ham asoratlari bo'lishi mumkin demak qanaqa tashxis qo'yishni gaplashib oldik sizlarga tushunarli bo'ldi degan umiddaman endi e videomiz davomida e qachon biz adinamiozni davolaymiz e homiladorlikni rejalashtirayotgan vaqtda adinamioz davolanadimi yo'qmi adinamioz bepushtlikka olib keladimi yo'qmi mana shular haqida gaplashamiz shuning uchun videoni oxirigacha ko'rishingizni tavsiya qilaman demak davosi davosi ikkita dorilar bilan davolash va operativ yo'l bilan davolash ko'pincha bu ikkita usul birgalikda aralashtirib ham ishlatiladi endi davolaydigan ayollarni biza ikkita guruhga bo'lib olamiz mana ayol uziga keldi ayolda hech qanaqa shikoyat yo'q edi u shunchaki yoki rejali ravishda yoki qanaqadir umuman boshqa maqsadda uzi qildirdi va u'zida unga adinamioz deb tashxis qo'yildi ho'p nima qilamiz agar ayolni hech narsa bezovta qilmayotgan bo'lsa yuqorida aytib o'tilgan belgilar shikoyatlar bo'lmasa adinamiozga tegilmaydi demak buni tushunib oldik Aa, keyin qolgan ayollarni ham ikkita guruhga bo'lamiz ya'ni shikoyati bor bo'lsa ayolni biza u ayollarni, ayollarni davolaymiz va bu ayollarni ham ikkita guruhga bo'lib olamiz birinchisi ayol homiladorlikni rejalashtiryaptimi ya'ni uni planida farzandli bo'lish bormi yoki yo'qmi ho'p agar ayol homiladorlikni rejalashtirmayotgan bo'lsa biza uni davolaymiz nimalar bilan davolaymiz asosan garmonal dorilar bilan qanaqa dorilar синтеtichеский progestinlar o'sha dienages butun dunyoda ishlatiladi bizada vizanna deb biladi ayollarimiz vrachlarni o'rtasida juda ham keng ishlatiladi vizanna bilan yoki o'sha o'zimiz bilgan oralni kontraseptivlar bilan misol uchun ulardan janin ko'p ishlatiladi adn davolash uchun yoki reizin garmonlari agonistlari o'sha diferilin deferilin o'xshagan dorilar bilan davolashimiz mumkin bularni hammasini ta'sir mexanizmi bitta narsaga asoslangan man yuqorida aytib o'tdimki adinamioz bu garmonlarga bog'liq kasallik ya'ni hayz bor adinamioz bor avulyatsiya bor adinamioz bor bo'lmasa yo'q bu dorilarni hammasini ta'sir mexanizmi o'sha avulyatsiyani bosishga hayzni to'xtatishga qaratilgan mana vizanna uzoq vaqt davomida tanaffussiz ichib yuriladi vizannani ichib yurgan paytida ayollarda har xil surkalishlar bo'lib yurishi mumkin hayz riski kamayadi yoki ba'zida to'xtatish to'xtatish ham mumkin koklani mana janinga o'xshagan dorilarni пролонгированный sxemada ya'ni ayollar yigirma bir kun ichib yetti kun dam olmaydida o'sha ikkita uchta коробкаni to'xtatmasdan ichib ichib orada bir yetti kun yetti kun dam olib oladigan sxemalarda ishlatiladi deferili bu esa o'sha yigirma sakkiz kunda bitta inyeksiya qilinadi bu dorilarni ta'sirida ayollarda sun'iy menopauza ya'ni sun'iy klimiks chaqiriladi ya'ni hayz yo'q bo'lgandan keyin avulyatsiya yo'q bo'lgandan keyin tabiiyki adinamioz ham endometrioz ham orqaga ketadi ya'ni regress beradi demak bu dorilarni biza tushunib oldik A, undan tashqari ikkinchi davo usuli bu operativ davo usuli qachon operatsiya ishlatiladi ho'p operatsiya ishlatiladigan holatlarni aytib o'taman birinchisi bu, bu adinamioz o'choqli bo'lsa ya'ni adinamioz ikki xil bo'lishi mumkin o'choqli bo'lishi mumkin diffuzniy bo'lishi mumkin o'choqli degani o'sha endometriya to'qimasi bachadonni mushak qavatini ma'lum bir qismiga o'sib use, kirdida o'sha yerda to'xtadi o'choq hosil bo'ldi buni olib tashlash oson ikkinchi usuli bu diffuzniy ya'ni o'sha endometriy mana mana shu bachadonni ichi bo'ladigan bo'lsa o'sha endometriy butun yuza bo'ylab bachadonni mushak qavatiga o'sib kirdi mana shunaqasiga bu diffuzniy buni operatsiya yo'li bilan buni olib tashlash juda ham qiyin hisoblanadi shuning uchun ham adinamioz o'choqli bo'lsa birinchisi operatsiya qilish mumkin ikkinchisi adinamioz o'choqli adinamioz miyomalar bilan qo'shilib kelsa va ayolda juda ham kuchli qon ketish unda o'sha anemiyaga olib keladigan darajada qon ketish bo'lsa uchinchisi o'sha adinamiyoz juda ham katta множественный miyomalar bilan birga kelsa to'rtinchisi adinamiyoz tuxumdonlarda rak yoki tuxumdonlarda uh, so'rilmaydigan o'sha operatsiya qilib olib tashlanadigan kistomalar uh, bo'lsa qo'shimcha adinamiyozga qo'shimcha holda mana shu holatlarda operatsiya qilinishi mumkin endi qanaqa operatsiya ishlatiladi operatsiya bo'lishi mumkin organa сохраняющий ya'ni o'sha bachadonni saqlab qolish yoki bachadonni olib tashlash operatsiyalari ishlatilishi mumkin organ saqlovchi operatsiyalar bular o'sha o'choqli adinamioz yoki miyomalarda ishlatiladi o'sha faqat o'sha tugun o'choq olib tashlanadi va o'rni tikib qo'yiladi yana organ saqlovchi operatsiyalardan biri bu iмbalизация matishnik артерий ya'ni o'sha bachadonni qon bilan ta'minlaydigan ba'zi bir arteriyalarni yo'li berkitib qo'yiladi albatta qon bo'lmagandan keyin oziq ovqat bo'lmagandan keyin u puchchayib so'rilib orqaga qaytib ketadi qachon bachadon olib tashlanishi mumkin yoki qachon gisterektomiya operatsiyasi qilinishi mumkin qachonki ayolni yoshi katta bo'lsa ayol oji o'sha reproduktiv planlarni amalga oshirib bo'lgan ya'ni o'sha bolalari yetarli bo'lsa ayol qandaydir sabablarga ko'ra gormonal dorilar bilan davolanishni xohlamasa va ayolda yuqorida aytib o'tilgandek o'sha diffuzniy enddinamioz ya'ni qo'shimcha tuxumdonlarda qanaqadir kistomalar raklar bor yoki qanaqadir yomon giperplaziyalar chiqqan ayolda gistologiya analizi natijasida mana shunaqa holatlarda ayolni bachadoni olib tashlash operatsiyasi qilinishi mumkin ya'ni gesterkta deyiladi bu operatsiya endi bizda e, keyingi guruh ayollar qoldi ho'p adinamiozi bor ayol homiladorlikni rejalashtirayotgan bo'lsachi unda nima qilamiz e bu yerda yana keyingi savol tug'iladi o'zi adenomiyoz bepushtlikka olib keladimi bu yerda juda ham bahsli masala kimdir aytadi adinamioz bepushtlikka olib kelishi mumkin kimdir aytadiki yo'q adinamioz hech qanaqa bepushtlikka olib kelmaydi homila tushishga olib kelmaydi eko qilinishiga halal bermaydi shunaqa fikrlar bor uh, ham unisida jon bor ham bunisida jon bor nima uchun chunki biza ko'ramizki adinamiozi bor ayollar bemalol o'zi tabiiy yo'l bilan homilador bo'lib tug'ib tuqqan holatlari ham ko'p yoki наоборот uzoq vaqt bepushtlikdan davolanib yurgan ayollarni tekshirsak ularda ham adinamioz chiqishi mumkin shuning uchun bu bahsli masala man o'zimni fikrimni aytib shunaqa deyishim mumkinki bizar yuqorida aytdik ayolda adinamioz bo'lishi mumkin lekin uni hech qanaqa bezovta qilishi mumkin emas mana shu ayollarda наверно homila bo'lishiga ham bu adinamioz halal bermaydi yoki наоборот adinamiozi bor va ayollarni juda ham kuchli yяркий belgilar bilan bezovta qilayotgan bo'lsa bu ayollarda скорее всего homila bo'lishiga ham adinamioz halol berishi mumkin e, endi biz nima qilamiz ayol homiladorlikni rejalashtirayotgan bo'lsa albatta biza boya yuqorida aytib o'tilgan garmonal dorilarni bu ayollarga ishlatmaslikka harakat qilamiz nima uchun chunki bu dorilar ovulyatsiyani bosadi hayzni to'xtatadi ayolda sun'iy klimiks chaqiradi va bu dorilarni ichib yurgan vaqtida ayol aniq homilador bo'lmaydi bu dorilarni to'xtatgandan keyin ham hayzni va ovulyatsiyani tiklanishiga qanchadir muddat vaqt ketishi mumkin shu sababli iloji boricha biza bu dorilarni ishlatmasdan boshqa usullar boshqa yordamlar bilan ayolda homila bo'lishiga harakat qilamiz albatta ba'zida shunaqa vaziyatlar bo'lishi mumkin ba'zida biz mana shu dorilarni ishlatishimiz mumkin iloji no, boricha bu dorilarni ishlatmaslikka harakat qilish kerak shuning uchun aytmoqchimanki agar sizda adinamioz bo'lsa iloji boricha sizni rejangizda homilador bo'lish tug'ish bo'lsa iloji boricha tezroq homilador bo'lishga harakat qiling chunki homiladorlik va emizish bu adinamiozni tabiiy davolash usuli hisoblanadi chunki bilamiz homila vaqtida hayz bo'lmaydi ovulyatsiya bo'lmaydi emizikli vaqt ham qanchadir vaqt ayollar hayz ko'rmasligi mumkin va bu adinamiozni orqaga qaytishiga uni regressiya e bo'lishiga sababchi bo'ladi shu o'rinda aytib o'tishim kerakki adinamioz bu surunkali kasallik yana qaytalanuvchi kasallik hisoblanadi mana operatsiyalar yo'li bilan davolanadi deb yuqorida aytib o'tdim mana shu operatsiyalardan keyin ham adinamioz endometrioz yoki endometriodniy kista tuxumdonlarda qaytalanishi mumkin shuning uchun ham ko'pincha o'sha uh, operatsiyani effektini saqlash uchun ayollarda yana bu kasallik qaytalanmasligi uchun operatsiyadan keyin garmonal dorilar ko'pincha ishlatiladi vrachlar tomonidan o'sha yuqorida aytmabman uh, garmon saqlovchi spirallar ya'ni o'sha merina degan spiral bor tarkibida uh, progestin saqlaydi mana shu spirallarni ishlatish qo'yish mumkin bular adinamiozni davolamaydi bular endometriozni davolamaydi lekin yana qaytadan rivojlanishini oldini oladi va ayollarda og'riqni ko'p qon kelishini oldini oladi ayolni hayot sifatini oshirib beradigan davo usullari hisoblanadi va yana shu o'rinda aytib o'tishim kerakki agar sizda adinamioz yoki endometrioz tashxisi qo'yilgan va siz o'sha operatsiya qildirmoqchi bo'lib turgan bo'lsangiz juda yam компетентный o'zini ishini biladigan tajribali xirurg topishingizni maslahat beraman chunki man yaqinda shunaqa opeриuюhiy xirurgni statyalarini o'qidim agar xirurg tajribali bo'lsa agar xirurg anatomiyani juda yam yaxshi bilsa va u qanaqadir uh, ma'noda смелый bo'lsa o'sha uh, o'zi uh, aytiladiki endometriya endometrioz endometrioz o'choqlarini kuydirish kerak emas ularni kesib olish kerak deydi endi bu ko'pincha o'sha operatsion xirurglarga tegishli mavzu uh, kesib olganda ham o'sha anatomiyani bilgan holda chuqurroq yaxshilab рассечениyя qilib kesib olsa uh, balki o'sha operatsiyadan keyin endometrioz adinamioz qaytalanmasligi ham mumkin ekan shuning uchun xirurg tanlashda juda ham e'tiborli bo'ling ho'p gaplashadigan gə nima qoldi bu mavzu haqida qoldiki o'sha klimiksga qanaqa aloqasi bor klimiks xursand bo'lishimiz mumkinki klimiks bo'lishi bilan adinamioz orqaga ketadi endometrioz orqaga ketadi chunki aytib o'tdik bu garmonga bog'liq kasallik klimiksda estrogen progesteronlar kamayadi tabiiy menopauza va xursand bo'lishingiz mumkinki siz bu kasallikdan qutulasiz ya'ni bu tabiiy davolash usuli hisoblanadi adinamioz kasalligi haqida videom cho'zilib ketishiga qaramasdan sizlarga nima desam ekan iloji boricha to'liqroq ma'lumot berishga harakat qildim agar o'sha videoni ko'rib turgan obunachilarimiz eshitgan ma'lumotini hayotga tadbiq qiladigan bo'lsa ozroq bo'lsa ham fikrlaydigan bo'lsa siz bu ma'lumotlarni bilib kerak bo'lsa ba'zi bir vrachlardan ham ko'ra adinamioz haqida yaxshiroq ma'lumotga ega bo'lishingiz mumkin oxirigacha ko'rdingiz degan umiddaman agar mehnatimizni qadrlab bizga rahmat aytmoqchi like bo'lsangiz layk bosib qo'yishni unutmang va albatta kanalimizga obuna bo'lishni unutmang keyingi videolarda ko'rishguncha sog' salomat bo'ling